Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sotuvimizda 300 Gentra. Usta akamiz mehnatlariga like, подписка bosib qo'yinglar. Yoqsa, biz обзор ni boshladik. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveramiz, pastda nomerlar qoldiramiz. Barcha ma'lumotlar telefon orqali beriladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu Gentramizni narxini 8,5 ming deb baholadik.